Assalomu alaykum, Madina opa. Alaykum assalom. Bugungi suhbatimizni o'ylaymizki, juda ko'p opa-singillarimiz kutib turishibdi. Sababi mana hammamizga ma'lum 29-aprel kuni Muslimat o'z jamoasida bir hadis izidan deb nomlangan, Sahih Buxoriyda keltirilgan Ummu Zar nomi bilan mashhur bo'lgan hadisga asoslangan tadbirimiz bo'lib o'tdi. Yana bir bor bu hadis mazmunini ozgina eslatib o'tmoqchiman. Unda 11 ta ayol yig'ilib o'z juft halollari haqida ochiq-oydin gaplashib olishga kelishgan, ya'ni har kim o'z turmush o'rtog'ini qanday inson ekanligini bir-biriga aytib bergan. Demak, bu tadbirdan o'zi o'tkazilgan asosiy maqsadimiz ayollar islohoti, oilaviy tinchlik, totuvlikda nimalarni amalga oshirish kerak oilada. Shunga asoslangan edi. Bu tadbirimizda shu hadis mazmunidan kelib chiqqan holda tuzilgan savollarimizga ayollarimiz anonim tarzda javob berishgan. Sizdan so'ramoqchi bo'lgan savolim. Bu savollarni o'zingiz ko'rib, tanishib chiqdingiz. Aytingchi, xulosalaringiz qanday? Darhaqiqat, bu savollarga alohida to'xtalib o'tish kerakki, sababi Muslimat o'z xodimalari savollarni shunaqangi bir uddaburonlik bilan, donolik va zukorlik bilan tayyorlashganki, ayol kishi bu savollarga javob berar ekan, albatta u o'zligi bilmagan holda qo'shtirnoqda qopqonga ilinib qolishdi. Ya'ni ular ijobiy javob berib turib, orada shunaqangi bir savollar borki, oiladagi salbiy voqealar ko'pligini bildirib qo'yishgan. Agar bu savollarga to'xtaladigan bo'lsak, birinchi savol, odatda erkaklarning asosiy vazifasi oilani boqish hisoblanadi. Aytingchi, turmush o'rtog'ingiz ro'zg'orni ta'minlash borasida qanday inson? Mana bu savolga 52.9% ayollar sahiy deb javob bergan. Tejamkor degan joyiga 35.3% javob bergan va xasis beparvolarga qolgan foizlari to'g'ri keladi. Endi ikkinchi savol. Siz pul so'raganingizda juftingiz o'zini qanday tutadi? Bu savolga ham darhol beradi degan javobiga 20.8%, nima uchunligini so'raydi degan joyiga 70.8% va bermaydi yoki shart qo'yadiki qolgan foizda to'g'ri keladi. Endi uchinchi savol. Turmush o'rtog'ingizning sizga munosabati qanday? Eng ko'p foiz 85.4% bu yaxshi ko'radi. Ammo keyingi bir qaltisroq javoblarda ko'ramizki, yaxshi ko'rmasligi, turmush o'rtog'idan ko'ngli to'lmasligi kelib chiqadi. Menga beparvo degan joyiga bor yo'g'i 8.3%. Va ketishim, oiladan ketishim istaydi yoki zulmkorga eng kichkina foiz berilgan. Ammo shunisi ma'lumki, aynan zulmkor erkaklar ko'pligi bu yerda ma'lum bo'lib qoladi. Keyingi savollarda berilgan javobdan kelib chiqqan holda va ketishini istaydi deganga ham ishonsa bo'ladi haqiqat ekanligi, bu foiz ham aslida ko'proq ekanligi ma'lum. Undan keyingi savol, aynan bu savol er-xotinlik munosabatiga oid savollar. Mana shu joyda eng achinarli hol bo'lgan erkak-ayol munosabati salbiy ekanligi ma'lum. Yuqoridagi foizlar hech ham bunga to'g'ri kelmaydi, chunki agar yaxshi ko'rsa er-ayolini, o'ylaymanki er-xotin munosabatida ham bu narsa eng katta foiz egallashi kerak. Lekin bu yerda uni teskarisi. Undan keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, turmush o'rtog'ingiz huquqlaringizni hurmat qiladimi? Bu joyda 77.7% hurmat qiladi degan ayollar huquqi yo'q deb hisoblaydi, juda ham kichkina foiz, bu haqda ma'lumotga ega emas va cho'ridek ko'radi, eng kichkina foiz berilgan. O'qishga, ishga ruxsat beradimi degan savollarga qattiq qarshi, juda ham kichkina foiz, ruxsat beradiganda 55.5%. Demak, bularda bunaqa oilada hamma narsaga ruxsat berilsa, demokratiya bor degan fikr kelib chiqadi. Undan keyingi savollarda
turmush o'rtog'ingiz, qarindoshlaringiz va dugonalaringiz kabi yaqinlaringiz bilan bo'lgan munosabatga qanday qaraydi? Bu joyda ham juda ijobiy. Aksariyati yozgan javoblar va keyingi savollarda er-xotin hayotning turli vaziyatlarida muammolarni hal etishda o'zaro maslahatlashib, suhbatlashib turasizlarmi? Bu joylarda endi foizlarni keltirib o'tirmasam ham, aksariyat ha albatta degan javob bor. Ana unga eng ko'p ijobiy javob berilgan. Turmush o'rtog'ingiz bilan kechayotgan hayotingizdan rozimisiz? Mana bu ham biroz qaltisroq savol bo'lgan. Bu joyda aksariyati norozi ekanligini bildirib qo'ygan. Yuqoridagi savollarda hammasi yaxshi, go'zal, demokratiya bor oila deb o'ylaysiz-da? Mana oxiriga kelayotganda er-ayol munosabati bilan shu savolda asl holat namoyon bo'lib qoladi. Va so'nggi savol, juftingiz bir so'z bilan aytganda qanday inson? Mana bu joyda ham hamma yaxshi inson degandi, lekin izohini agar har bir savoldan keyin o'zi izoh bor, izohida yaxshi javobni teskarisi bo'lib chiqadi va bu savolda ham xuddi shunaqa izohida butunlay boshqacha o'zi yaxshi inson deb belgilagan hamma, ko'p aksariyat ayollar, lekin izohida tushunish qiyin, til topishimiz qiyin, shunga o'xshash. Ya'ni ayollar o'zligiga javob berib turib, o'zining gapiga o'zi qarshi bo'lgan holatlar juda ham ko'p. Menimcha bu so'rovnomalar ichida eng ayanchlisi shu bo'lsa kerak. Biroz o'qiganda odam dahshatga tushadi. Achinadi ham, shunaqa oilalar haqiqatdan ko'p, psixologlarga ko'p murojaat qilib kelishgani qaraganda shu fikrga kelsa bo'ladi. Masalan, odatda erkaklarning asosiy vazifasi oilani boqish hisoblanadi. Aytingchi, turmush o'rtog'ingiz ro'zg'orni ta'minlash borasida qanday inson? Bu joyda xasis va beparvo degan joy belgilagandi. Izohlashdi. Yeyish, ichish, kiyim kiyish borasida ishi yo'q. Betoblik holatda ham beparvo, pul ishlatmasa, lekin qozon qaynavursa. Bu ayolga o'ta qiyin vaziyatda qolganligini tushunsa bo'ladi. Ikkinchi savolda pul so'rash haqida bo'lganda, hech ham pul bermaydi. Ayol kishini farzandlari bor, u o'ziga, farzandlariga ishlatish uchun pul haqiqatda ko'proq kerak bo'ladi. Pul bermasa bu ayol qayerga borish kerak pul olish uchun? Keyingi savollarga o'tadigan bo'lsak, turmush o'rtog'ingizning sizga munosabati qanday? Yaxshi ko'radi degan javob belgilagan, hamda zulmkor. Ya'ni bu ayolda ruhiy o'zgarish shu darajadaki, yashash borasida er-xotin ehtimol bir-biriga munosabat yaxshi joylari ham bor. Unga haqiqatda shunaqa tuyuladi, lekin zulmkor degan. Demak, kuchli zulm ham qiladi. Endi tasavvur qiling, zulm qilgan odam qanaqa qilib yaxshi bo'lishi mumkin? Bu degani ruhiy o'zgarish biroz bo'lsa-da ham bor degani. Izohida sevaman, sensiz yashay olmayman deydi-yu, lekin faqat zulm qiladi. To'satdan janjal chiqazadi. Juda tushunarsiz holat deb yozib qo'yganlar. Keyingi savolda er-xotinlik munosabati haqida qorni och, qoni kam ayolni qanday qilib erkak xizmatlariga chaqirishi mumkin? Bu o'ta ayanchli, chidash qiyin bu narsaga. Axir bo'sh qop ham tikka turmaydi-ku deb yozgan. Afsuski shunaqa oilalar haqiqatda bor. Va bu ozchilik emas. Juda ko'p bunaqa oilalar. Keyingi savol, turmush o'rtog'ingiz huquqlaringiz hurmat qiladimi? Huquqimni yo'q deb hisoblaydi deb belgilab qo'ygan, izoh keltirmagan. Juftingiz o'qish va ishlashga ruxsat beradimi? Xohlamaydi-yu, majburlikdan rozi. Demak, bu ayolga o'qiydi yo ishlaydi, ehtimol ishlasa kerak, pul yo'q deganiga qaraganda, pul bermaydiganiga qaraganda turmush o'rtog'i majburlikdan rozi. Bu degani bu oilaga haqiqatda pul yetishmaydi degani. Demak, erkak oila boqishda juda ham sust. Pul topishda, daromad qilib, ro'zg'or tebratishda demak juda ham sust. Keyingi savol, turmush o'rtog'ingiz, qarindoshlaringiz va dugonalaringiz kabi yaqinlaringiz bilan bo'lgan munosabatga qanday qaraydi? Ular bilan aloqa qilishni xohlamaydi. Bu ham shunaqa insonlar borki, o'z juft xonalarini umuman ko'chaga chiqazmay, hech kim bilan aloqa qilishni xohlamay, qamab qo'yadigan oilalar ham bor ekan. Bu narsani ko'p eshitganman, shunaqa ayollar o'zligiga yashirincha murojaat qilishgan,
umuman hech qayoqqa chiqmaydi, na bozorga, mayli bozorga erkak kishi borib rozg'a tebratsa, lekin kiyim kechakni ayol kishi tanlashga haqqi bor-ku. Hattoki kiyim tanlashga ham bozorga ham bormaydi. Mayli bozorga bormagan holatda ham xonadonda, uy ichida ayolni chet eldan olib kelib sotadiganlar bor masalan. Shunaqalarga murojaat qilmaysizmi? Mayli turmush o'rtog'ingiz balki rashq qilar degan savolimda shunaqa javob berishganki, umuman hech qayoqqa chiqmaymiz. Nima bor bo'lsa, shu bitta ikkita kiyim necha yildan beri kiyiladi, chiqarilmaydi. Ya'ni bu haqiqiy zulm. Bu ayolni bolalari bilan biron bog'ga boradi, na biron xayinchak uchirishga boradi. Ya'ni uyda qamalib o'tirgan. U bu ayol bolalarga qanaqa tarbiya beradi? Keyingi savolga javob berilgan, er-xotin hayotining turli vaziyatlarida muammolar hal etishda o'zaro maslahatlashib suhbatlashib turasizlarmi? Ha, albatta. Deganlar, uzundan uzoq suhbatlar qilinadi, ammo suhbat suhbatligicha qoladi, hech narsa o'zgarmaydi. Mana bu joyda ham bu ayolning ruhiy o'zgarishi o'ta kuchli ekanligi bilinib turibdi. Ya'ni u o'ta umidsiz. Haqiqatda suhbat qilinadi, turmush o'rtog'i demak, ko'p gaplashib o'tirishash ko'rsa kerak ehtimol, lekin hech narsa o'zgarmaydi. Quruq gap quruq gapligicha qolib ketadi. Amalda hech nima o'zgarayotgani yo'q. Undan keyingi savol, turmush o'rtog'ingiz bilan kechirayotgan hayotingizdan rozimisiz? Bu joyda hayotim boshqacha bo'lishini istayman deb belgilaganlar. Shuni aytish kerakki, aksariyat 89% ayollar shu joyda istayman, boshqacha bo'lishni istayman deb belgilagan. Vaholanki hammasi turmush o'rtog'ini maqtagan, chiroyli javoblar berilgan, lekin mana shu joyda hayotim boshqacha bo'lishni istayman. Demak, bundan kelib chiqadiki, biroz bo'rttirish bo'lgan bu ayollarning javobida. Chunki hayotidan mamnun bo'lgan inson qanaqa buni boshqacha bo'lishini istayman deydi. Yoki o'rtacha desa bo'ladi masalan. Aynan shu savolni belgilashgan, shu javobni. Va bu joyda bu ayol izoh qilgan. Bu insondan qutulishning yo'li yo'qdek tuyuladi. Ba'zida o'limga ham rozi bo'ladi inson. O'ta ayanchli holat. Bunaqa ayollarga mahalla komitetiga chiqib shikoyat qilish, o'zini bunaqa zulmdan qutqarish yo'llarini izlash kerak bo'ladi. Bular o'zini bunaqa darajada zulmga qo'yib qo'yishligi kerak emas, u ayol kurashishi kerak. Chunki bu ayolning farzandlari bor. Juftingiz bir so'z bilan aytganda qanday inson degan savolga 200lamachi deb yozib qo'ygan. Xullas mana shunaqa ayanchli, hattoki qazir ma'noda qo'rqinchli taqdir desa ham bo'ladi bu ayolda.